Assalomu alaykum sevimlilar. Biz bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi markazi Nukus shahridamiz va bingo ko'rsatuvini aynan Nukusliklar hamda Nukus mehmonlari bilan tasvirga olamiz. Demak, bingo sevimli telekanalda Nukus shahrida boshlandi. Avval tushuntiring. Qaysi biz kameramiz edi? Jukov kameralar, ha mana bu, topdim. Bu kerak mi, opa? Kerak emas. Nech pul chiqargan deb o'ylab o'tirmang. Hop! Menimcha raqsga chiqamiz-a? Kim oldi pulimni? Militsiya xodimlari bormi? Oho! Hamma jam bitta biz kam xormaylar yoqmishlar, ha? Xo'p, qaysi sondan boshlaymiz? Assalomu alaykum. Qaraysizlar, xormaylar, salomlik. Yaxshimisiz? Buyurtma olishdimi yo'qmi? Olishda, mana shuni opalar bilan ko'rishib keldik. Xormay, tolmay, yaxshi ishlayapsizmi? Tanishamiz, ismingiz? Ismim Ayimgul. Ayimgul. Atka? Atka. Ay, juda ham yaxshi. Kuy ketadi, kuygan yetib kelyapti. Yo'q, bor hech nima. Hazirlarsiz, mana shu qizlar bilan savol javob qilaman. Nima yemoqchi bo'lsa, hammasini to'lab beraman. Agar savollaringizga to'g'ri javob bersa, yordam bersangiz bo'ladi. Xo'p, qarab turasizlar. Biz esa mana shu yerdan kelib o'rin olamiz, sizni oldiga o'tiramiz. Kim javob beradi savollarimga? Dupim tushib ketyapti. O'zingiz boshladik unda. Mana bu sizning ichimligingiz. Siz qarab tursangiz javoblar bor, aytib turasiz, xo'p. Diego va Sid qaysi davrda do'stlashishadi? Bu mantiqiy savol. Yura davridan. Ya'ni javob bersak, agar yordam olsangiz, keyin foydalana olmaysiz. Olamizmi? Munisadan. Munisa, javobingiz? Muzlik davrida. Yashang, muzlik davrida do'stlashadi. Multfilmda demoqchimiz. Sidda sizdan, Sid. Bo'ldi, tizza bo'g'imlari to'rtta bo'lgan yagona sut emizuvchi hayvon qaysi? Ha, qaysi? Bo'pti, sizni shoshiltirmayman, bu yoqqa qarab turaman. Javobingiz? O'zgartirmaysiz? Yo'q. Qolasiz mana shu javobda. Yaxshi, javobingizni qabul qildim. Va uchinchi savolga o'tamiz. To'g'ri javob berdingiz. Uchinchi savolga ham to'g'ri javob bersangiz, hisob bizdan bo'ladi. Beruniy, Beruniy tabiatni nechta elementdan yaratilgan deb e'tirof etgan? Beruniymi? To'rtta. Bo'shliq, havo, yer, olov. To'rtami bo'ldi? Suv. Beshta bo'lib ketdi. Yo'q. Voy. Sen uni chalkash bo'ldi-da. To'rtta-da, sanash shartmi? Ha, mana olov, bo'shliq, tuproq, havo. Havo. Suv. Suv. Beshtami to'rtami? Beshta. To'rtta bo'lsa, lekin men to'rtta aytuvdim, siz mani chalkashtirdingiz deb mani bo'ynimdan olmaysiz. Yo'q. Bo'ldi, javobingizni qabul qildim. Beruniy tabiatni bo'shliq, havo, olov, suv va tuproqdan, ya'ni 5 elementdan iborat deb aytgandim. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Hozir esa bizga xizmat ko'rsatgan ofitsiant do'stimizni chaqiramiz. Ofitsiant. Qalay, men do'pimga o'xshab qo'yapman. Assalomu alaykum, Yulduz. Qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Atayin mana shu do'pga kelgan uchun shart kiyib oldingiz-a? Yo'q. Hozir ajratyapman. Bizni hisobimizni olib kelib bersangiz, mana shu 3 ta qiz hisobini. Ungacha biz gurung qilib o'tiramiz. Xo'p. Ha? Nima gaplar, nima yangiliklar? Nima deyapsiz endi? Stipendiyalar oshdimi, kamaydimi? Oshmadi. Kamaytirildi, bir xil 400 mingdan bo'lib qoldi. Oldinglarmi? Endi. Halovansiz-a? Bo'lmasam biz g'olib singlimiz bilan birgalikda borib, kassaga mana shu hisobni to'lab beramiz. Ancha ko'p bo'lmadi. Assalomu alaykum, xormay. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bizda g'olib singlimiz bor, Nozimaxon. Mana shu singlimizga mana shu to'lovni amalga oshirmoqchimiz. Marhamat. Nechi pul ekan? 57750 so'm. Avvalambor onamga salom aytaman. Rosa sog'indim, ayamni. Mana qizingiz egidi but, tani joni sifat salomat, o'qishlaringiz bo'lib, stipendiya oladi yaqinda. Uning ustiga mana biz kelib bepul to'lab ham berdik. Xavotir olmang, hammasi joyida. Rahmat aytaman ayamga, meni o'qishga kirgizib o'qityap turganiga. Qarindoshlarimga salom aytaman. Rahmat. Rahmat sizga ham. Yoqimli ishlarga tilab qolamiz. Yana g'oliblar bo'lsa kelamiz, xo'p? Ketib qo'ymang endi. Tanishamiz, ismingiz? Venera. Sizga? Alima. Sizga? Savle. Zamira. Kim mana savollarimga javob beradi? O'zingiz. Qanaqa savolligiga qarab
Hak harakat ko'ring, mikrofon o'vering, bemalol o'zingizga. Avval tushuntiring. Xo'p, mana tushuntiryapman. Siz men mikrofon ham gapiraveraman, menda bor, mana. Shoshilgan qiz. Ay, endi erga tegmaysiz. Ha. Bugun savol beraman. Chorasiga ham to'g'ri javob bersangiz, bugun nima iste'mol qilingan bo'lsa, hammasini men to'lab beraman. Siz shuni chiqib ishdan ketaverasiz. To'lamaysiz. Shpargalkalar bormi, shpargalkalar? Ay, yordam ham beraman o'zim. Hammasiga o'zingiz javob bersangiz kerak. 3ta savoldan bittasiga yordam bersangiz bo'ladi. Venerapadan, dugonalardan farqi yo'q. Tushunarlimi? Tushunarli. Endi boshlaymiz. Layli va Majnun dostonining muallifi bo'lgan o'zbek shoiri. Layli va Majnun. Hamsa Navoiy. Yashang Navoiy hazratlari. Qaysi so'roqqa hech qachon ha deb to'g'ri javob berib bo'lmaydi? Berilmagan savol. Yo'q, bor savol. Bor savol. Masalan, farzandlaringizdan voz kecha olmaysiz hech qachon. Unga ha deb javob berib bo'lmaydi. Yosh o'ylab ko'ring, bu holatga bog'liq. Oxirgi to'xtamingiz. Yordam bermaysizmi? Nimaga meni rafa yordam bermayapti? Aytay bu qaysi savol? Uxlayapsizmi deb so'rasa, ha deb javob berib bo'lmaydi, chunki odam uxlayotgan bo'ladi. Yoqimli ishtaha, biz o'ng tomonga o'tamiz. Sog' bo'linglar, rahmat. Xormelar, yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum. Ulug'bek, 3ta savolim tayyor. Tayyorman siz boshlaymiz. Tayyormiz, harakat qilamiz. Bu narsa ishxonadagilar olib ketishga ham buyurtma qilsangiz bo'ladi, agar. To'lab beraveramiz. 4000 so'm. To'laymiz. VIP class kartochkamizda 38 milliard 342 million so'm pul bor. Menimcha yetsa kerak. Yetadi. Yetadi, lekin buning uchun shunaqa savol beramanki, o'zim ham javobim bilmayman. O'g'ri hikoyasi kimning qalamiga mansub? Abdulla Qodiriy. Aniq, ha? Qabul qilaymi? Shu javobda qolamiz. Abdulla Qodiriymasa? Yo'q, Abdulla Qodiriy. O'g'ri hikoyasining muallifi Abdulla Qodir. Qahhor edi. Xayrlashamiz, sog' bo'linglar, yaxshi o'tiring. Assalomu alaykum, xormelar, assalomu alaykum. Kirish qaysi tomonda? Assalomu alaykum. Qanaqasiz, zerikmayapsizmi? Yo'q. Nimaga qarayapsiz siz bu yerda? Kelgan odamlar sumkalarini qo'ydirtib, shunday. Sumkamiz yo'q-da, kirsak bo'ladi. Bo'ladi. Hazir Rajabman. Assalomu alaykum. Voy voy. Assalomu alaykum desam nima ish kerak? Voy voy desam. Xormen. Barvo. Ismlar nima? Daniel. Kim? Daniel. Kim bilan keldinglar? Opam bilan. Qani ular? Assalom. Oy, net, спасибо большое, я не могу. Xo'p. Siz bilan gaplashamiz unda. Nima xarid qilyapsiz? Uyga, mehmonga? Uyga. Nimalar oldingiz? Produkti o'xshay. Hozir kassaga borib ko'ring, so'rmi? Siz tushundim. Nima tushundingiz? Bingo. Yashang, 3ta savolimga to'g'ri javob bersangiz, siz bepul olib ketasiz, men kassada to'lov qilaman. 300 ming bo'lsa 300 ming, 500 ming bo'lsa 500 ming to'lab beraman. Nima dedingiz? Mayli. Ha? Keling sizlar, turing mana, ular yordam berib turasiz. Ismingiz? Bibnas. Sizga? Hayda. Siz o'zingiz javob berasiz. 3ta savoldan bittasiga Shayra opkangizdan yordam olsangiz bo'ladi. To'g'ri gapirdim? Boshladik. Tirik tabiatni o'rganuvchi fan nima deyiladi? Botanika, biologiya. Yashang, biologiya. Michael Jackson nechanchi yilda vafot etgan? Nechanchi yilda? 15. 15? Qabul qilamizmi? Yoki o'zgartirasizmi? Qabul qilamiz. 2015, yaxshi qabul qildik. Ammo 2015-yilda Michael Jackson vafot etganiga 6 yil bo'lganda, u 10 yil oldin 2009-yilda vafot etgan. Yashang! Oq yo'l, yaxshi bo'ldi. Siz nima? Bu yoqqa keling. Tanishamiz. Assalomu alaykum. Gulmira. Gulmira opa, qayerda o'qiysiz, ishlaysiz? Uy bekasi. Uy bekasi. Tugushi uyda. Kollektivga men. Partnik. Tadbirkor. Yaxshi. 3ta savol beraman. Uchastkam to'g'ri javob bersangiz, bugun xohlagan narsangizni sotib olasiz, men to'lab beraman, siz olib ketasiz. Hech qanday o'lchamga ega bo'lmagan eng sodda geometrik shakl nima? Hech qanday o'lchamga ega emas. Tochka, nuqta. Yashang, tochka, ya'ni nuqta. Ikkinchi savolga o'tamiz. Saudiya Arabistonida nechta daryo mavjud? Yordam olishingiz mumkin, lekin agar hozir yordam olsangiz, 3-chi savolda foydalana olmaysiz. Kimdandir so'rashingiz mumkin yoki qo'ng'iroq qilib so'rashingiz mumkin. Yo'q, daryo. Daryo yo'q. Aniqmi? Aniq. Aniq, Saudiya Arabistonida bitta ham tabiiy daryo mavjud emas.
halol va pok yashab komillikka erishmoq uchun yigitlik chog'ida harakat qilish zarur. Zero payti kelib o'zining qo'ygan nuqtalariga xomush termulib xotiralarga berilishingga to'g'ri keladi. Ushbu falsafiy fikrlar muallifi kim? Buyuk mutafakkir Alisher Navoiy. Yashang! Javob istoqma to'g'ri! Xohlaganingizni xarid qiling, men sizni kassada kutaman. Yana ketib qoling, o'zim to'lab beraman. Bo'ldi. Mahsulotlarni tanlash bo'yicha opamizga yordam beramiz. Demak, mana bundan ham bitta olamiz. Bingo, davom etadi. Kel, kela qoling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Gulbira opamiz mana g'olib bo'ldilar. Kela qoling opa. Keling, mana qo'ying bemalol. Siz endi necha pul chiqargan deb o'ylab o'tirmang. Bemalol ketavering. Men o'zim hisob-kitob qilib olib beraman sizga. Mana shu mahsulotlarni bir hisob-kitob qilsangiz. Keyin shoshmang. Shu Gulmira opam davlatidan deb biz ham bitta olma yeb qo'ydik. Shuni ham hisoblab olsangiz. Nechta pul bitta? 70800. Bo'ldi, 73800 so'm. Mana shu plastik kartadan yechsangiz bo'ladi. Nodik 76. Rahmat, yana g'oliblar bo'lib qolsa kelamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'p, mening ismingiz? Muziba. Sizniki? Davlat. Yana nimadirlar olasizmi yoki faqat shu bilan cheklanamiz? Buning tug'ilgan kunida bugun. Tabriklaymiz, tug'ilgan kuni muborak bo'lsin. Nechiga to'ldingiz? 14. Bo'ldi. Gap bundoq, savollarga javob bersangiz, uchta savolimga. Hamma xaridlar mening hisobimdan bo'ladi. O'zingiz harakat qilib ko'rasizmi yoki siz? Siz yordam bersangiz bo'ladi, uchta savoldan bittasiga. Hurmatli tomoshabinlar, biz Qoraqalpog'iston Respublikasidamiz. Nukus shahridagi tasvirga olish jarayonlarini davom etamiz va hozir navbatdagi ishtirokchimiz bilan savollarimiz va javoblarimizni birgalikda amalga oshiramiz. Diqqat, birinchi savol. Karate so'zining ma'nosi nima? Bilmaysizmi? Bilmaysizmi? Undan ko'rsatib beraman sizga. Diqqat, karate bo'yicha sport ustasi Qora belbog' dan sohibi Parviz Fattoyev. Hop! Hiyo! Mana bo'sh qo'l degani karate so'zining ma'nosi bo'sh qo'l. Boshqa chiqmayotganda katta hazillashib so'z ustalarimiz aytgan buni. Karate o'zbekcha so'zdan olingan, qarab tep degan. Qarab tep. Sog' bo'ling. Davom etamiz. Assalomu alaykum. Topdingizmi, top berdingizmi? Mana siz so'ragan o'sha choy. Marhamat. Yana nima xarid qilmoqchisiz? Taxmin uzoq bo'ldim men. O'p bo'ldingiz. Ketdik. Kassaga men to'lab beraman, siz olib ketasiz. Lekin undan avval 3 ta savolimga javob berishingiz kerak. Omadingiz sinab ko'rasizmi? Qanday savol? Oson-oson savollar. Qanaqa? Boshladik. Ismingiz? Sveta. Bo'ldi, birinchi savolga to'g'ri javob berdingiz. To'ppa to'g'ri. Ismingiz Sveta. Ikkinchi savol. Bir qiz galdi krasiva, minib galdi kaptiva, Urganchdan shu ma'nimcha yoqiva, 90 ekan. Nomeri qopqora hamma yeri, ko'z oldimdan ketmaydi shundan bari. Ushbu qo'shiqning ijrochisi Janab Rasul. Yashang! Bitta savolim qoldi. Mana shu savolga ham to'g'ri javob bersangiz, kassaga borasiz. Siz to'g'ri o'tib ketasiz. Men 1 million bo'lsa 1 million to'lab beraman, 2 million bo'lsa 2 million to'lab beraman. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasining muallifi kim? Abdulla Aripov. Yashang! To'g'ri javob berdingiz. Mana shu qartalarni hammasi sizga. Sveta opamiz bilan kassaga boramiz. Olib keling, men o'zim olay. Yuring. Yana biror narsa olasizmi? Bo'ldim. Buni ham beringiz, ha? Hazirlashib ketdik. Assalomu alaykum. Aytara xormang. 5570 so'm. Xo'p bo'ladi. Mana Sveta opa tabriklaymiz. Siz bemalol o'tib ketsangiz bo'ladi. Chunki men pulni Sevimli telekanal nomidan mana bu plastik kartochkamizdan to'lab beraman. Marhamat. Sog' bo'ling, oxir ketavering. To'lovdan xavotir olmang. Yashang. Yana g'oliblar bo'lib qolsa kelamiz. Mahsulotlarni bering Sveta opamga. Voy, Sveta opa, bu yoqqa keling, olib keting uni. Thank you.
Bozorga ketdik. Assalomu alaykum. Qatnashasizmi bingoda? Ha? Mikrofonimni beringlar, men mikrofonimni beringlar, sehrli mikrofonni olib kelinglar, men qatnashamiz. Davlatdagi ishtirokchimiz bor bizning oldimizda. Agar ular bizni shu savolga to'g'ri javob bersalar, albatta biz har qanday to'lovlarni o'zimiz qoplab beramiz. Undan oldin esa tanishib olamiz. Ismingiz? Nilufar. Nilufar, qayerda o'qiyasiz? Institutda. Pedinstitutda. Nukus Davlat Pedagogika Institutida. Juda yaxshi. Bozorga boramiz. Xo'p. 50 ming so'mga xohlagan narsangizni olasiz. Xo'p. Undan oldin 3 ta savol beraman, savollarimga javob berishingiz kerak. Omad desam ko'rasizmi? Xo'p. Bo'ldi, boshladik. Birinchi savolimni taqdim etaman. Diqqat bilan quloq tuting. Agar yutqizsangiz, raqs tushib berasiz. Mayli. Birga raqs tushamiz. Mana shu boshqa qarang, zo'r-ku. Boshladik. Baxt lirikasi, ko'ngil ko'ngildan suv ichar kabi she'riy to'plamlar muallifi kim? Ko'ngil ko'ngildan suv ichar. Endi raqs tushamiz, ha? Bunaqizmi? Kim? Abdulla Aripovmi? Yo'q, bu O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq shoiri Ibrohim Yusupov edi. Raqs qilamiz endi. Qara ketdik. Bo'lak. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Nima bu, alkogol emasmi? Yo'q ichyapsizmi? Ha, yaxshi. Birovni qonni ichgandan ko'ra yo'q ichgan yaxshi. Adashyapman. Qanchaga tushdi bu xaridlaringiz? 30 ming atrofida. 30 ming atrofida? Bo'ldi, men 30 mingizga qaytarib beraman. Siz kimniki bu xaridlar? Ikkalamizniki. Birgalikda. Oling, muzqaymoqdan yeb turing. Tayyormisiz? Tayyorman. Bo'ldi, boshladik. Shumbola asarida Shumbola o'zining bir aybi borligini boyga aytib qo'yadi. Bu qaysi? Yolg'on gapirishi. Yashang, har zamonda yolg'on gapirib turaman-da, deydi. To'g'ri javob edi. Ikkinchi savol, grekchadan tarjima qilinganda binafsha degan ma'noni beruvchi modda qaysi? Moddami? Kimyoviy modda. Yod. Yod? Nima qilay, qabul qilaymi? Bilmasa? Qayerdan keldi bu fikr sizni xayolingizga? O'zim to'yladim. Yo'q, grekchadan tarjima qilinganda binafsha degan ma'noni anglatuvchi modda bu yod emas deb ayta olmayman. To'g'ri javob berdingiz. Bitta savolim qoldi. Mana savolga to'g'ri javob bersangiz siz g'olib bo'lasiz. Tayyormisiz? Diqqat qiling. Lilliputiyada nechta partiya mavjud? Gulliverning sayohatlari. Xuddi bir jinoiy javobgarlikka tortilayotgan deb o'zingizni his qilmang. Taxminan aytavering. Tabakan, tabakan. Shu opam ezilib ketdilar 5 ta deyib. Nima qilamiz? 5 ta deyapti-yu? 4 ta. 4 ta. Taxmin. Yaxshi, javobingizni qabul qildim. To'g'ri javob 5 ta emas. 2 ta edi. Baland boshlanganlar partiyasi va past boshlanganlar partiyasi. Bilardingiz-ku, muzqaymoqdan oling, sovib ketmasin. Ketdik. Qoraqalpog'istondagi tasvirga olish jarayonlarini davom etamiz va ko'rsatuvimizni Nukus dehqon bozorida tasvirga olamiz. Qani ketdik? Assalomu alaykum. Qani ekan? Bo'ldi, olasizmi yo'qmi? Olmaysizmi? Yoqmadimi? Bering, ha? Nechta pul ekan? Nechta pul beryapsiz? 15. 15 ming. Siz shoshmang, bermang, men o'zim beraman 15 mingni. Bu yoqqa bitta qarab oling, kameralaringiz balib olyapsizmi? Bu tomonga olganda ko'ra bu tomon olgan yaxshi. Qarang, menga qarang. Bitta qarang. Ismingiz nima? Gurjamol. Nimaga qaramaysiz, Nurjamol opa? 15 ming siz oldingizda turadi. Men to'lab beraman, siz uyga bepul olib ketasiz. Buning uchun 3 ta savolga javob berishingiz kerak. Omadingiz sinab ko'rasizmi? Boshladik unda. Birinchi savol, Registon maydoni qaysi shaharda joylashgan? Toshkentda. Toshkentda yo'q, Samarqandda joylashgan. Xayr. Yordam beraymi? Yordam kerak emasmi? Yo'q, kerak emas. Keling, bunday qilamiz. Zo'r yordam beraman sizga. Xohlaganingizni olasiz. Men to'lov paytida siz o'rningizga men to'lab beraman. Faqat buning uchun 3 ta savolimga to'g'ri javob berishingiz kerak. Yaxshi. Yaxshimi? Ismingiz? Tinsay. Juda ham yaxshi. Pushkinning Baliqchi va Oltin baliq ertagida chol necha marta Oltin baliqni chaqiradi? 3 marta. Aniqmi? O'zgartirmaysizmi? Yo'q, bo'ldi. 5 marta emasmi? Yo'q. Aniq, ha? Yo'q, 5 marta chaqiradi. Bo'ladi, nima sotib oldingiz? Hech nima. Unda maska nimaga to'layman? Hech narsaga to'layman. Salom yuborsangiz bo'ladi, meni yordam berganingiz uchun. Kimga salom yuborasiz? Jasgiz tashlik uchun? Tez.
Ha, bo'ldi. Salom beringiz. Ket. Ishdagi ota-onam, otamga, uydagi onamga, ham singlimga, ukamga salom yollayman. Hammalarga salomlarimiz shuna yetkazib beramiz. Yaxshi ko'rishing. Sog' bo'ling. Bingo tele o'yinida Nukus shahridagi sarguzashtlarni davom ettiramiz va biz bu safar to'yxonalarga emas, balki aynan yosh kelin-kuyovlar sayr va sayohat qilayotgan mana shu ajoyib manzil Savitskiy muzeyi oldidagi hududda dasturimizni aynan kelin-kuyovlarimiz va ularning do'stlari bilan birgalikda tasvirga olamiz. Demak, ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Charchamaysizlarmi? Baxtli bo'linglar. Qoraqalpog'istonni, O'zbekistonimizni eng baxtli oilasi bo'linglar. Avvalambor sevimli telekanal nomidan tabriklaymiz. Bingo o'yini nomidan esa sizga sovg'amiz bor. Shunchaki taqdim etamiz, lekin bu sovg'ani qo'lga kiritish uchun kimdir sizni do'stlaringizdan yoki kelinimizni dugonalaridan bizga yordam berishlari kerak. Chaqir, o'pa, chaqir bolalar. Kimmi? Bitta do'stingizni ayting, o'sha odamni chaqiramiz. O'pa, kel. Ulug'bek, keling. Ulug'bek bilan kim bellashadi? Qizimizni dugonalaridan, kelin dugonalaridan. Kim? Muqaddam. Muqaddam. Keling. Yo'q, keling. Zo'r o'yinimiz bor. Avvalambor assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kela qoling. Hozir bir o'yin o'ynaymiz. Yaqinroq turib o'ring Muqaddam. Sevimli telekanalning sovg'asini ko'ramiz. Muqaddam, qo'l beradimi yosh oilaga yoki Ulug'bek? Kim yutsa aynan mana shu g'olibni nomlardan biz yosh kelin-kuyovlarimizga to'yona sifatida taqdim etamiz. Qaror chiqmasin, vaqt ketmasin va biz boshladik. Qaysi birimiz kameramiz edi? Juda ko'p kameralar, hammani bo'ldi, topdim. Insonda nechta tish bo'ladi? 32. Aniqmi? To'g'ri javob berdingiz. Baland-baland javob beravering. Ikkinchi savol. Toshkent shahri necha yillik tarixga ega? Necha yoshda? 2200 yoshda. To'g'ri javob berdingiz. Turkmanistonning poytaxti? Ashxobod. Yashang Ashxobod. O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi qachon qabul qilingan? 1992-dekabrda. Nechinchi dekabrda? 8-dekabrda. To'g'ri, navbatdagi savolni sizga beraman. Dada filmida bosh qahramon ijrochisi kim? Dada. Boksyor bo'ladi, ha? Ulug'bek Qodirov. Yashang Ulug'bek Qodirov. Topishmoqning javobini toping. Kichkina dekcha, ichi to'la miqcha. Anjir. Yo'q, anor edi. Yutqizdingiz. Shuning uchun Ulug'bekni g'olib deb e'lon qilamiz. Biz sovg'amizni sevimli telekanal nomidan aynan siz yosh kelin-kuyovlarga topshirishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Muborak bo'lsin. Muqaddam, siz xafa bo'lmang. Keyingi safar o'zingizga albatta g'olib bo'lasiz degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar. Ko'rishguncha, xayr. Bingo! Sevimlilar. <7 mila. gülüyor>